Assalomu alaykum, hurmatli подписчик lar. Kech bo'lganiga qaramasdan bitta akamiz hozir javob berib yuboring deyaptilar. Hozir javob berib yuboryapman. Yandexda qizlari kuyib qolgan ekan, Xudo shifosini bersin. Mana shuni berib yuboryapman. Заказ bersanglar bo'ladi. Bemalol. Yandeximiz kelyapti bu. Original g'oz. Bemalol заказ bersanglar bo'ladi. Joyim Toshkent shahar, Yunusobod tumani, Hasanboyda. Mana bunaqa stomatologiya bor. Uyimni to'g'risida mana shu yerdan olib ketsanglar ham bo'ladi. Bemalol. Xullas kalom, do'konim bor mana bunaqa bitta. Yana kelib olib ketsanglar bo'ladi shularni. Tabiiy g'oz yog'i. Assalomu alaykum. Hormang, yaxshimisiz? Mashina olib borib berasiz. G'oz yog'i edi-da, kuyib qolgan ekan. Pulni o'zi berib yuboradi aka. Rahmat.